Meni kechiring. Bilasan, bu dunyoda odamni puli, qimmatbaho liboslari mansabi uchun qadrlashadi. Sevgi esa, afsuski bir tiyin. Baxtli bo'l. Baxtli bo'l. Yig'lar oshiq jonu tanim, oshkor etib sog'inganim, ko'rmoq uchun ayrilganim, to'yinga borsammikin? Sukut saqlab qolsa yor, nasib etsa so'nggi didor, o'zim aytib senga yor yor, to'yinga borsammikin? Meni ko'rib g'am cheksang, og'rimasmi ko'ngilchang, yo'qlab o'shal tor ko'chang, to'yinga borsammikin? Yor yorlar ovozidan telbaman, dard parvozidan ley, ezilsa ham mayli navosidan, to'yinga borsammikin? To'yinga borsammikin? Kuylab dardim yorsammikin? Firoqni tan olsammikin? Baxtlimikan deya dildor, to'yinga borsammikin? Oq libosda tursang biroq, hijroningda cheksam firoq, yuragimda bitta so'roq, to'yinga borsammikin? Meni ko'rib g'am cheksang, og'rimasmi ko'ngilchang, yo'qlab o'shal tor ko'chang, to'yinga borsammikin? Marhamat. Tug'ilgan kuningiz bilan yana bir bor tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Rayhona juda ham ajoyib. Va sizga ajoyib sovg'am bor. Faqat bitta shartim bor. Bu sovg'ani to'yimiz kuni ochasiz. Kelishdikmi? Yor yorlar ovozidan.